Ümumiyyətlə otgan Damas avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Onlu qismiga pavrotni qilib berganmiz. 3D variantda. Bu pavrot yongan holati, bu gabarit holati. Gabaritni o'chirgan. Ha, pavrot o'zi. Bo'ldi, yoqib qo'y. Orqa farlarni yoqib berganmiz. Avrinka pavrotni o'chir. Orqa faramiz Lexus modelda bo'lgan. Tepa pas polni Lexus. Lexus 3D atrajator hali biz chiqarmagan edik. Endi chiqdi 3D atrajator. Tepa faramiz ham Lexus bo'lgan. Tormozi boska. Qo'y var. Bas. Gabaritni o'chir. Tormozi bas. Avarinkani yoqqa. Damas stop faramizda tayyor bo'ldi. Bu Lexus modelda bo'ldi. Faramizdan ko'rinishlar. Hop, tepa qismi tormozga ishlaydi. Pastki qismlari pavrot izadniga ishlaydi. Tormozni ham yarki svetida o'tganmiz. Xudo xolisa kunduz kuni ham ko'rinadigan qilganmiz. Boshlaganmiz ozgina kamchiliklar bor edi. Mana kontrollar. Har doim yetib o'tadigan joyimiz mana mash bo'ladi. Ko'rinishi video originalni bo'ladi. Xolisa kimga kerak bo'lsa, zakaz versiyasini qilib beramiz. Farasi bilan narxi sotilishi $60. Buni yaxshi fara bilan qilib bersa